Assalomu alaykum, bizni kuzatayotgan hurmatli yurtdoshlarimiz. Ayni vaqtda mehribonman tabrik loyihasi ko'rib turganingizdek, Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurdik. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi xonadon aynan sizning uyingiz bo'lishi mumkin. Surxondaryo viloyati juda ham ajoyib tog'lik manzaralari, hamma yoq ham yashil tog'lar ustidan. Mana bugun o'tgan o'z jamoasi Surxondaryo viloyati Denov tumaniga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum, hammalarga yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dildor, yaxshimisiz? Keling, ayiq bolalarimiz oldimizga. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Sizni bugungi shukronakuningiz bilan tabriklash maqsadida minglab, millionlab muxlislarning qalbiga sekin-asta kirib borayotgan mehribondan tabrik loyihasi sizni xonadoningizda, sizni qarshingizda turgan bizdan juda xursandmiz. Bugungi shukronakuningiz, bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Bitta qarsakcha olib qo'ying singlimizga. Bir savol bermoqchiman. Bugungi shukronakuningizga bizning komandamizni kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan, kimning tashabbusi bilan hozir oldizda turibmiz? Ayam. Bilmadik, bir taxmin qilib ko'ring. Aytaming, bolalar. Qaysi birlari sizni ko'proq yaxshi ko'radilar? Qaysi birlari ko'proq mehr bo'lishadilar sizga? Hammasi. Baribir oila a'zolarini bir-biridan ayirib bo'lmaydi, to'g'rimi? Bugungi shukronakuningizga bizning komandamizni, bizning loyihamizning a'zolarini musofirga yuborgan onajoningiz hamda darajoningiz boshchiligida oila a'zolaringiz bilan birgalikda taklif qilishgan. Bugun biz uchun eng yaqin bo'lgan insonimiz, qizimiz hamda o'g'limiz shukronakuni. Bugungi mana shu xursandchilik kunida biz ota-onalarning mana shu farzandlarimizga o'zimizning bir kunlik rahmatimizni yetkazing. Borib kayfiyatlarni ko'taring. Qanaqa quvonch ulashish, qanaqa xizmatlar, qanaqa sovg'alar bo'lsa, biz ota-onalar barcha xizmatlarga tayyormiz. Bahor faslida, bahor gullarida farzandlarimiz doimo go'zal bo'lib yursin deb musofir yurgan onajonimiz tomonidan ajoyib guldasta tayyorlab kelganmiz. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar ushbu sovg'alarimizni topshiramiz. Mayli, sovg'alarga yordamlashingiz. Dildora, xursandmisiz? Dildora, rahmat. Tinchlanib olamiz. Tinchlanib olamiz, bolajonlar, tinchlanib olamiz. Mayli, yordamlashingiz. Dildora, bugungi shukronakuningizga bizani jamoamiz a'zolari kelishini kutgan edingizmi? Qarang, ertalab uyqudan uyg'ongan vaqtingiz xayolingizdan nima narsalar o'tdi bugun? Bugungi shukrona kunim qanaqa bo'ladi deb o'ylagansiz? Bir taassurotlar bilan bo'lishing. Mikrofon ushla. Mikrofonga. Ertalab uyqudan uyg'ongan vaqt xayolingizdan nima narsalar o'tdi bugun? Aytdilarmi, surpriz bo'ladi dedilarmi? Nimaligini ham aytdilarmi? Xursandmisiz? Kayfiyatingiz ko'tarilmi? Bugun biz jamoamiz a'zolari bilan bir narsadan xursand bo'lik singlim. Musofir yurtingizdan onajonimiz tomonidan sizga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Musofir yurtingizdan onajonimiz tomonidan sizga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bunday ota-onalar bilan bundan doimo faxrlanib yurish kerak, doimo mag'rurlanib yurish kerak. Mana shu
Mosomur yurtiga yurishlarga qaramasdan sizga uyqusiz bedor tunlariga halol luqma berib, mana shu farzandlarimiz yesin, farzandlarimiz kiysin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga, oilamizga kerakli inson bo'lsin deb katta qilib niyat qilgan ekansizlar. Bundan buyog'iga mana shu darajangiz bor, onajoningizda oila a'zolaringizni bergan ta'lim tarbiyalarini doimo oqlash kerak. Mana shu mosomur yurtiga onajoningiz tomonidan kayfiyatingizni ozgina ko'targan bo'lsak, sizga yuzimizni jamoamiz orqali ozgina quvonch ulashgan bo'lsak, biz bundan juda xursand bo'ldik. Onajoningizda bizning loyihamizni anchadan buyon kuzatishar ekan. Biz ushbu kunni 2 oy kutdik-da. Haftada 2 marta, 3 marta telefon qilib, eslardan chiqib qolmasin shukrona kuni. Borib kayfiyat ulashinglar, quvonch ulashinglar. Ko'proq qizimizni, o'g'limizni yaxshi ko'rishimizni aytinglar deb aytdilar. Biz hozir sizlarning qarshilaringizda Buxoro viloyatidan tashrif buyurdik. Bitta qizga e'tibor bersangiz shuncha bo'libdi-da, to'g'rimi? Undan tashqari musofir yurtiga ona joyimizda tomonidan ajoyib sovg'a kelganmiz. Hammalar tayyormisiz? Sovg'alarimizni ko'rishga. Hozir hozir. Musofir yurtiga opamiz tomonidan ajoyib uzuk olib kelganmiz. Qarsaklar bilan qo'llab quvvatlab turasizlar ushbu sovg'amizni ham topchamiz. Mana tabriklar ularga. Sadora ultano. Bitta qarsakcha olib qo'yinglar, qarsaklarimiz. Rahmat. Mana mikrofonga. Rahmat. Qarsaklarimiz eshitilmayapti, tilaklarimiz, qarsaklarimiz. Undan tashqari ayrim sabablar ko'ra akangiz Azbek topa olmadik. Zarur ishlar bilan chiqib ketgan ekan. Onajonimiz tomonidan akangizga ham ajoyib sovg'a olib kelganmiza. iPhone telefon hozir, hozir, hozir. Bitta qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar, sovg'alarimizni topshiramiz. Marhamat, mana. Kameramizga ham qo'ying. Mana akangizlarga. Aloqamiz bormi? Bering. Ha, bor, ayaqimizda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Qarang. Manzilda adashmadikmi? Mana bizning asosiy tashkilotchimiz bitta kameraga olib qo'ying. Mana bugun singlimiz Dildorani shukrona shodona kunlar ekan. Qaysi samimiyatlar bilan qutlab qo'yamiz bugun singlimizni? Qaysi aytilmay qolgan gaplarni bugun hammani oldida eshitamiz. Qarang, sizni hozir nechta kishi eshitib kuzatib turibdi mana. Qarsakcha olib qo'yinglar, sizni yaxshi ko'raman deyaptilar. Rahmat. Rahmat. Rahmat.
Nima tilaklaringiz bor onajonizlarga? Marhamat. Sizdan ham qaysi tilaklarni eshitamizga? Onajonizlar sizga shunday mehr ko'rsatgan ekanlar. Sizga onajonizlar shunday e'tibor ko'rsatgan ekan, nima deb javob beramiz bugun? Qarsak olib qo'yamiz, qarsak. Ber mikrofon. Sizga ham jamoamiz a'zolaridan o'zimizni minnatdorchiligimiz bildiramiz. Siz uchun eng yaqin insonlaringizdan mana shunaqa mehr e'tibor ulashdan charchamang. Qayerda bo'lsangiz ham doimo sog'-salomat bo'lishga majbursiz. Katta rahmat sizga. Rahmat sizga ham. Mayli, rahmat. Tabriklar olsin, bersin xolasi ham. Rahmat. Mana kimdan oldim telefonni? Yo'q, gap. Rahmat. G'azna buvijonimiz oldimizdami? Keling, assalomu alaykum buvijon, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Mana bugun nevarangizni ajoyib shouda o'ynash uchun kunlar ekan, sizdan qaysi samimiy tilaklarni eshitamiz buvijon? Qaysi samimiy tilaklar bilan qutlab qo'yamiz bugun? Mana uzoq yurtlarda 6 farzandim bor. 5 tasi yuribdi. Shularni tabriklayman. Men uchun u farzandlarim hammasi baxtli bo'lsin, hamisha. Hammasi birday meni farzandlarim. Shundan katta qizim Nargizaxon. Bunga ancha vaqtdan beri men yaxshi tilaklarimni aytmoqchiman. Ochimiz, boshqonimiz, hamma joyga yugurib yeruvchi o'sha farzandim. U farzandim ham, u farzandlarimda hammasi bir men. Hech qanday yomoni yo'q. Mana Rossiyadagilarni ham sog'indik. 6 yildan beri yuribdi. Mana Xudoga shukr. Nasib qilamiz ularni. Shunchalik tabriklaymiz. Mana Qorayi viloyatidan kelibsizlar. Bizlarni izlab, mana rahmat sizlarga. Omadlaringni bersin. Prezidentimizga ham minnatdor rahmat. Mana shunday yo'llar ochib, hamma joylarga bergan. Borib tabriklayapsizlar, ko'ryapmiz bizlar. Rahmat, minnatdor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ota-onalaringizni, oilalaringizni boshiga sog' bo'linglar. Rahmat. Qarsaklar chalib qo'yamiz, tilaklarga qarsaklar. Bundan tashqari musofirga kelgan farzandimiz tomonidan sizga ham ajoyib sovg'alar olib kelganmiz. Qani sovg'alarimizni olib kelinglar. Javohir. Men endi uncha chiqmaganman, mana 70 bo'ldim. Bulla omonim degan. Nevarangizni qaysi tilaklar bilan qutlab qo'yamiz bugun nevarangizni? Nimaga? Dildora singlimizni. Ha. Qaysi tilaklar bilan qutlab qo'yamiz, tabriklab? Nevaralarim umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha mana o'qishni bitiryaptilar, oliy o'quv yurtlariga kirsin. Kelajakka hamisha xizmat qilsin vatanimizga. Shuni men qutlayman. Rahmat. Vaqtimga sog' bo'lsin nevaralarim. Rahmat. Musofir yurtiga farzandingiz aytishda telefon orqali. Biz farzandlar musofirchilikda bo'lamiz, mehmondorchilikdami, onajonimizni oldilardami? Qayerda bo'lsak ham biz oila a'zo larimizni juda ham yaxshi ko'ramiz deb sizga jannatdan onam deb yozilgan guldasta tayyorlab kelganimizda qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar, qarsaklarimiz bilan topshiramiz. Onajonimiz bizni duo qilishdan hech qachon charchamasinlar. Onajonimizning duolari bilan biz farzandlarni hayotga bergan yashash zavqimiz o'rtada, ularning duolari bilan tirikmiz deb ajoyib bo'lgan Ka'bani shakli tushirgan jami namozlarimizni olib kelganmiz. Yana qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ushbu sovg'alarimizni topshirib qo'yamiz. Onajon, ushbu jamlanmamizning ostki qavatida ajoyib bo'lgan joy namozimiz bor, onajon. Rahmat. Yuqori qavatda esa hozir aytganda Qur'oni Karimning maxsus jamlanmalari, suralar tushirilgan kitoblardan olib kelganmiz. Farzandlarimga. Ushbu joy namozlarda namoz o'qiganingizda, ushbu Qur'oni Karim kitoblardan tilovat qilganingizda hozir aytganimdek siz uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolaringiz, farzandlaringiz, nevaralaringiz, yaqinlaringizni duo qilishdan hech qachon charchamang deb sog'amizni topshirib qo'yamiz. Marhamat. Qarsaklar chalib turamiz, qarsaklar. Javohir, keyingi sog'amizni olib keling.
Ondan tashqari bizani manshira kelishimizni asosiy tashkilotchilaridan biri Nargiz opamiz hisoblanadi. Nargiz opaga ham musofirlik tuyulgan singillar tomonidan ajoyib sovg'alar kelganimizda Nargiz opa musofirlik tuyulgan singlis tomonlardan qabul qilasizlar. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlaramiz. Tashkilotchilar. Xursandmisizlar? Kayfiyatlar ko'tarilib? Hammasiga rahmat, hammasiga. Kecha mashina berat deb o'ylamagandim. Surpriz degandi-yu, lekin bunaqa surprizni kutmadim. Dilafruz opaga nima tilaklaringiz bor? Mana kamera ortidan bizlarni kuzatib turishibdi. Musofirlikda yurgan kimjon, Dilafruz. Umrlaringiz uzun bo'lsin. Mana shu farzandlaringiz davrasida bugungilaringiz inshoorasini Allohimga kering. Mana shularni baxtiga hamisha sog' omon bo'ling. Rahmat. Qarsanglar salom qo'yamiz bitta. Farzandlarimizdan oyoqamiz anchadan buyon kuzatishar ekan bugungi qizimizni, o'g'limizni shukrona kunlarda oila a'zolarimizdan hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da olib bering deb iltimos qilishgan. Hozir siz uchun eng yaqin oila a'zolaringiz, qo'shnilaringiz, bizning jamoamiz bizni tasvirga olib turgan mana shu kameralarimizga qarab hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da berishlaringiz kerak. Biz ushbu va'dani mana syomka qilib internet orqali Dilafruz opaga yuborishimiz kerak. Marhamat. Hamisha baxtimga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Maktab esa kelinglar, uylarimizga, joylarimizga. Mehrga zo'r bo'ldilar. Bizim mehrga zo'r bo'ldilar. Nima turing? Hozir, hozir. Salomat bo'linglar, farzandlar. Yana ham sizlarni sog'indik. Endi hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da beraman deysiz. Hech qachon kasal bo'lmayman, farzandlar. Men sog'man. Sog'man deyman. Va'da beraman. Va'da beraman. Rahmat. Rahmat. Mikrofon bo'sh qoldimi? Hozir. Mana Dildora sizdan ham hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da olishimiz kerak. Musofirlikdagi onajonimizga yetkazishimiz kerak. Kameramizga qarab hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da berasiz. Mikrofon. Eshitilmadi bu tomondagilarga. Eshitildimi sizlarga biror narsa? Ha, ay, ay. Ta qarsak olib qo'yamiz. Rahmat. Rahmat va'dalar uchun. Hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da berdingizlar. Endi qolishga majbursizlar. Undan tashqari mana oila a'zolarimiz, qo'shnilarimiz ham ajoyib sovg'alar olib kelganlar. Sovg'alarimizni topshirib qo'yamiz. Keling. Marhamat. Nima deb tabriklab qo'yamiz? Rahmat. Rahmat. Qarsakcha olib qo'yinglar tilaklarga mana shu qarindoshlarimiz, yaqinlarimiz, do'stlarimiz. Dora singlimiz siz bilan raqsga tushish uchun maxsus Buxoro viloyatidan ikkita ajoyib ayollarimizni olib kelganmiz. Qaysi shunday bugun raqsga tushamiz siz bilan hozir. Mana sog'lar olib qo'yinglar qo'llarda. Ayiqlarimiz tayyormi ayiqlarimiz? Kelinglar marhamat. Hammalaringizni raqsga taklif qilamiz. Kelinglar. Amin. Hamma qo'shni qo'shnilarim, singillarim, opajonlarim, kelib sizlar izzat qilib, mana xudo qilsin sizlarga. Rahmat hammalaringizga. Mana Buxoro viloyatlaridan kelib, shuncha xursandchilik ulashdingiz. Bunga ming-ming rahmat sizlarga. Yana ham kelingizlar bizni Surxondaryo deravlarimizga nasib etsa. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Hammalariga rahmat, rahmat. Yana ham aytaman. Musofir yurtda yurgan farzandlarim hamisha sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Xonadonlariga yana kelishsin. Hammani chehrasida kulgilar arimasin. Mana shunday kunlardan ko'pi bo'laversin. Hammalariga rahmat. Amin.